Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim, hurmatli YouTube kuzatuvchilarim. Sizlarni yangidan yangi video roligimizda ko'rib turganimdan g'oyat xursandman. Bugungi video roligimiz albatta Toshkentda, Qibray tumanidan bo'ladi. Bu yerda sigir qilaman deganlar uchun, bunajillar, menga sut olish uchun mahsuloti kerak deganlar uchun tayyor sigirlar ham bor. Ko'ribsizmentarlar, asl rossiyskiylaridan, o'zimiz ola parodarlardan ham bor, go'zallardan, chiroyli. Hamma yo'g'ini tushuntirib o'tgan. Bemalol uylaringizdan oldim, uylaringizdan telefon qilyapman desiz, yana ham arzon qilib beradi. Albatta, dastlabkasi ichida. O'zingizlar ko'rib videoni baho berasizlar degan umiddaman. Bizning kanalda umuman uzoqlashmay, yaxshi-yaxshi videolar, zo'r videolar haloldindi. O'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Kanalga obuna bo'lganinglar uchun afsus qilmaysiz. Eng so'nggi yangiliklar, eng so'nggi mol bozorlar uylaringiz kanalida bo'ladi. Qani ketdik birgalashib, mazza qilib samigilarni mana yerdan chiqmasin. Do'stlarga ulashib qo'yishim. Assalomu alaykum, hurmatli Eriyorus kanal obunachilarimiz, muxlislarimiz, kanal kuzatuvchilarimiz. Mana sizlarga Toshkent viloyati Qibray tumanida joylashgan fermadan video obzor qilamiz. Agar videomiz yoqsa, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yib, kanalga obuna bo'lib qolasiz, obuna bo'lmaganlar. Bemalol, bexijolat kelasiz, salog'ida nomer qoldiramiz. Bu yerda sotiladigan xonadonchalarimiz 3 oylikdan 6-7 oylikgacha xonadonchalarimiz sotiladi. Narxi 8 million. Kimlikkalari qilingan. Privazno kelgan chetdan. Ko'ryapsizlar, hurmatli obunachilarimiz. Qochmagan variantidan. Xonadonchalarimizdan. Bugun hafta kuniga yakshanba. Eriyorus kanaliga obuna bo'lmaganlar, Eriyorus kanaliga obuna bo'lib qolasizlar. Salohida nomer qoldiramiz. Kelib, narx-navosini ko'rib, tekshirib, oshiqlarni maslahat beramiz kanalimiz a'zolari. Sakkiz yarim million deganman olmaysizlar. Kelib, ko'rib, talashib, tortishib, olsanglar kelishib beriladi. Xolisanglar donaga, xolisanglar optimga kelishib beriladi. Bu fermadan hech kim norozi bo'lib chiqib ketmagan. Xudo xolisa sizlar ham kelsanglar, norozi bo'lmay chiqib ketasizlar, xursand bo'lib chiqib ketasizlar, xudo xolisa. Bu yerda sotiladigan sigirlarimiz ham bor mana. Xolisanglar semental, xolisanglar galishtin, hamma parollardan bor. Ona bola, bo'g'oz. Bo'g'ozlarimiz 6 oylikdan 8 oyligacha. Yetish sog'lig'i hamma narsasi joyida. Sog'inlarimiz 25 litrdan 30tagacha, eng kami 20ta. Xolisanglar ona bola, xolisanglar bo'g'oz. Bemalol bexijolat kelasiz. Sigirlarimizning narxi 20 milliondan 30 milliongacha. Ikki mahal sog'inlanadi sigirlarimiz. Ertalab 5ta, kechqurun 5ta. Kelib sog'inlanib paytida tekshirib, to'rtta yillarini tekshirib olishingizni maslahat beramiz. Kanalimiz a'zolari. Kanalimizdan uzoqlashmanglar, hurmatli obunachilarimiz. Undan keyin ham zo'r videolarni chiqarishga va'da beramiz.